Assalomu alaykum aziz Speed 005 2 kishilik jipimiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli chiqqan. Orqa chiroqlari ham yonadi. 8809 modelda. Xo'p, balonlarni ko'rasiz, yumshoq rezinaviy. Pult pedal orqali boshqarsa bo'ladi. Amortizatorlari original. 4 ta balonda amortizator bor. 4 ta balon tortadi. Taxminan 50 kg atrofida yuk ko'taradi. Ikkita 4,5 yoshli bolalar sig'adi. Oldidagi tepadagi laboviy tepa chiroqlari, kapotdagi chiroqlar yonadi, asosiy chiroqlari ham yonadi. Yo'llarda eshikni tagidagi chiroqlari ham yonadi. Sidenalar yumshoq yoki ko'jali, suyanadigan joyi plastmassiy bo'ladi. Tablolari chap tarafda, rul o'ng tarafda joylashgan, pedal o'rtada. Pedal pult orqali boshqarsa bo'ladi. Sizlar ham zakaz beringlar. Buni Surxondaryo Sariosiyoga chiqartiramiz. Sifati juda ham zo'r chiqqan. Hozir yurban ko'rsatib beramiz buni. Haydab 3 xil tezlikda yuradi pulti. Hop ko'rsanglar bo'ladi. 1, 2, 3 tezlik. 3 tezlik.